Assalomu alaykum azizlarimiz. Men prezidentimizga, bizni bosh vazirimizga, davlatimiz bosh vaziri, davlatimiz prezidentiga, bizni yurisprudensiyaga murojaatnoma gapirmoqchiman. Mana bu bugungi kunda san'atkorlarimiz ko'pi ijoddan sovib ketyapti. Ijod qilgisi kelmayapti. Yangi qo'shiq yo'q deymiz. Yangi qo'shiq nima uchun yo'qligini ham so'rayapsizlarmi? Butun hozir qarasang, haligi chirib ketgan, yo'g'ib ketgan, tarixlarda qolib ketgan shoirlarni qoni qarindoshlari, xotinlari, xotin bola chaqa mozordan uyg'ongan bobosi yu boshqasi uyg'onib kelib, "Mani o'g'lim yozuvdi, qizim yozuvdi, kuyovim yozuvdi" deb haligi pulni olib yeb bo'lgan, bugun davo ochib ijod qilgani qo'ymayapti, ko'z ochirgani. Biz o'sha paytda eski tizimda biz Pantera degan joyda ishlardik, Tarona degan joyda ishlardik, nalog to'lardik, eslasalaringiz to'laganmiz. Butun avtorskiy prava o'shanda ham qilingan, hammasi to'langan. Nima uchun o'sha paytlarda o'sha dokumentlar bor-ku, o'sha shirkatlar bekilgani bilan kerakli joyda hali o'sha hujjatlar bor. O'sha hujjatlar ko'tarilib tekshirilsa bo'ladi-ku. Butun o'sha avtorskiy biz konsertdan ham to'g'ri tuzgim nima deydi, tuzroq pul ham olmasdik-da. Haligi qulog'imiz tinchroq tursa bo'ldi, haligi bizga tegmasa bo'ldi deb. Avtorskiy prava u yoqda tursin. Biz shunaqa joylardan yashab kelib, bugun omon-omon zamonda ijod qilishni o'rniga ko'p san'atkorlarimiz sudma-sud yurtda. Hamish shoir palon yerda palonchi yozganimish, pismadonchi yerda yozganimish, davo ochdi, mana o'sha qo'shig'im pulni bergan yo'q, olib yeb hazm qilib bo'lgan ular. Buni hammasini tagini so'rab surishtirish kerak. Qonun qachon chiqdi? Mana shu 2016 mi, 2020 mi, 2015 mi qachon chiqdi? Shu yildan boshlab tekshirilish kerak qo'shiqlar. Endi aql kiryapti. O'zimni yozgan qo'shig'imni shoir qancha da'vo qilib meni boshim og'ritdi. Endi men nima deydi, ovqatlarimiz, advokatlarimiz omon bo'lishsin. Nima deydi, o'shalar bilan anaqa qildik. Men aytmoqchi bo'lganim, o'yinchoq emas-ku, san'atkorni shashtini o'ldiryapsizlar. Ertaga unga nalog yozib, buyruq chiqarib, qo'rqitgani bilan ijod kelmaydi. San'atdan hammani ko'ngli sovutyapmiz va qonun to'g'ri ishlash kerak. Biz o'zini paytda nalogini to'ladik, qo'shiqchilarni hamma qo'shiqlarni yozgan. O'zim yozaman. Ko'p shu anaqalarda olingan qo'shiqlarni she'rlariga, kuylariga, aranjirovkalariga puli to'langan. Nima uchun buni tekshirmasdan bugun kimga xolasa da'vo ochyapti? Oldin masalan Pantera, Tarona qarardi qo'shiqlarda anaqasiga ham, avtorskiga ham. O'shalar bilan gaplash kerak. Bugun indamasdan san'atkorlar bilan shoirlarni qatdan buncha tili chiqyapti. Shoirlarni o'zini she'rini tekshirsang, bir-biridan o'g'irlab yotibdi. Buyuk shoir. Ana o'sha shoirlar bugun da'vo ochayotgan shoirlarni vatan haqidagi yozgan bironta normal qo'shig'i bormikin? So'rangchi. Vatan uchun jonini kuydirib yozgan narsasi bormikin? Yo'q.